Avo aytgancha, hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Mr. Abduhatov va bugun man, Pomidor, qo'shnim va Mark o'rmonga dam olishga ketmoqchimiz. Конечно, iltimos, bitta narsa so'rayman. Shu videodan хотя бы 50 ta obunachi yig'aylik. O'shaning uchun videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. O'zi nega man bitta o'zimman bu yerda desanglar, qolganlar palatkalar olishga, ovqat-ovqat olishga ketishgandi, костёр olishga. Mayli, manam boricha balki kelib qolishgandir, balki meni kutishayotgandir. Nariroqda. Magazinning yonida. Mayli, ketdim man. A few moments later. Bolalar, hamma shu yerda, endi mashinaga o'tirib ketsak ham bo'ladi. Man mashinaga chiqolman, sizlar ham tezroq chiqa qolinglar. Tezroq mashinaga chiqa qolinglar, hozir уже kech bo'lib ketadi, keyin bemalol gaplashib o'tirolmaymiz, сразу palatkalar qilishga to'g'ri keladi. E, bo'pti, bo'pti, ketdik. Ha, xo'p. A few moments later. Mana keldik shu aytgan o'rmonimga. Qalay, yoqdimi? To'g'risini aytsam, menga unchalik yoqmadi, qanaqadir qo'rqinchliroq o'rmon. Hech nima qilmaydi, palatkani quraylik endi tezroq. Uh, palatkalarni ham qurib bo'ldik. Man bilan Mark o'tadi, san bilan Pomidor o'tadi. Abduhatov, xo'pmi? Mayli, menga farqi yo'q, lekin baribir o'rmon qanaqadir g'alatiroq. Bo'pti, biz uxlashga kirib ketyapmiz. Bu o'rmon baribir menga yoqmayapti. Mayli, man ham uxlashga kiray, уже uyqum kelyapti. A few moments later. Uf, voy, вообще uyg'onib ketdim. Nimadir taqir-tuqir edi. Qani, tekshirib kelaychi hamma yoqni. Ana yerda nima bo'lyapti? Ikkita maxluq urushyapti. Nima bo'lyapti bu yerda? Tushunmayapman, bu qanaqa o'rmon? La'natlangan o'rmonmi? Ko'rshapalak bilan echkimi? Ko'rshapalak uchib ketdi. Qani, unga yordam kerak emasmikan? Yerda yomon ham yotibdi. Hamma yog'im mayib bo'lib. Mayli, qani, borib ko'raychi yoniga. Sekin borib ko'raman.